Насибаханым Абдуллаеваның шахси худутларыдагы кіреверіште, бұзағыз тұрымызы, шахси худуттегі кіреверіштегі бұ манымашы көрініші өзіданақ бір шахси худутке оқшамаген тәрізді. Жүдейім бір бошқачы, жүдейім көпчілік білән отырып, халеге, өзіге хос бошқы үйлерге оқшамаген дизайнда қылынген екен. Шунақа көп мехмонларны көп қабыл қылышыңыз білен бағылықмы, екі болмаса өзіңіз қанағыдыр бір башқаша бір дизайнды көріп, шунге хавас қылып, декорация қылдырғанмыз. Енді декорация албатта өзімге яққан бір анақада юналышта болген. Өзі үй жай масаласы да, маңы қат-и фикірім, үйіні көпірақ шу бұрау кегенде көрсаттадыген ویماس خار بکت برچهگی اوشا اونی ایگلریگه خدمت کلادیان اونی میان خار دائما افضل کردیم من یهند کاتر آج جای بگیانگی سبب حقیقتا ویمزگ میخوان کوب کلاده میخوان کوب کلاده دیگه انسوز بو حالا گیان آدم کرب کل اورد دیگه انسوز ماس دلگی یقین آدم لرمز کوب خدا گشکر دوست لرمز کین سمرقندن قرم داشته کلیشده اکلارم آبام همه سمرقند ترشده بلاسس شون اون اوزه منم چه حقیقتا میخماله اون جای بار ویگه میخمالرم جان بکیلادم یه نظرم ده. بر کارگرند کوچیک دیکته خولیزم کوچیک گینه. بر کارش دی کوچیک گینه کمپکت نیست چون اخچم گینه بورشی کارمه. ایچی دیگه جیخازلر جدیم اوشه کوچیلی که شونا کنگی خلینگی که اوشه ایت اکنیسته. مولجلنگی خدمت خلادی. لیکن بر کارش ده خاله که خدمت خلادیانو هست. شون چه که راست نمی کرد فقط صورت کشته دیگه موزیکی اخش تماسه زویزه. منم چه اوشه بیکارگیم اوشه ایشی گیسته گی دوشه یازو ترم هم بوسی کری. ما اویل گندم که سس شو لندن گم ارگانیزده خنگادر بر اوزی که خاص جایلانو کورب اوزیز اوز استد بو دیزاین است. کوپرخ اوشه لندن گی انگلیه حواس کی انجا جایلرم کوب بگن. حقیقتاً یاده کوبچیلیک آدملانه نمادیده. او بار دولتی گه خرم استم. برینچی اورنده شو ایده شناملیک یارادش که حرکت کلشدید. اوزلرن اطراف دگی خودت نه. اوشا اوزلرگیم یاکنلرگیم کیلادیگن آدملرگیم شو بر شناملیک قناقدر بر کامفورت بیرادیگن درجه دکلشده. اوشا نسیگه هر دائم قائل قایم. مثلاً اوزمزده ایند بیکتش خواجاتی یوق سرماز حقیقتاً بار بار آدم اوینوشون اقلب کرب کویده که نماسه بار نماسه یوق لگی شو کوچه دن اویگه کرمستنم کوچه دن اوتیت کننگده شو کورنب ترش گریده شو شرط اوتیت کن آدم با آدم خالگی مالوی احوالنه کورشی کری بلشی کری لیکن شو نرسله نکورمدم یالده بلکه شونگه خواست قیانم اوچون بوسه کرد من خوال تامانونه یالردگی شو دل خوال شخردن تشقردگی ترادگین جایلاره نه اوشا یونالشگه ستیلگه اوخشتشگه حرکت قیان من اینده اونو بر مملکت کورنشنی یا نقصنه توپ پتوغرو بارو چه باشقه مملکتگه این اقصه غرب مملکتنه شرق مملکتگه کوچرش قیین نرسه لیکن اوزمگه یاقن اوشه دیتالرنه خساب که آلب قویب که این خالگه ایسکیز قلیت کن پایتمزده شلردن فایده لانه بیالرنه ایسکیزنه بر 5 یل چیزیب تایار آب یرگم من که این وقت ساعتی که گنده سکین سکین بارگمز نصیب عبدالله و دیگنده بزه نفقت اوشه مدنیت ده یکسک بوگن باشقالرگه نامونه بوگن بلکه دید طرف نمیم اوزگه خاص جدا نازیک، تابلی، لطافتی، ایال کوز آلدم زیگی کلا داده. بذار از کیوت کنم زدم کوچه طرفتان شو اش دلی اوی و حتی که ماشین انگیز نه رنگی گیه مهاجم اقل دیده. نکدار اوز لرگی ماست. حاضر کسی استرگان جایز دیگه شو اند با آشخانه دی اند یازگی آشخانه. یازگی آشخانه. نصیب عبدالله وانه دیده آشخانه ده خنقه. آشخانه ده یا من ماس، لیکن شونا قدیش اده خار خالده. تات کورگان ل جدیم یخش دیش اده. آشخانه ده من قرین اوزمز اوچاغم بار بو برینچ شرطی ده من شو یازگی آشخانه مزده خلیگی اوتن یا کمر خویب اشلت لدگین اوچاغنی بولشه نما اوچون که اوزبیک آشلرمزده من سمرقن آشنه قیم پیتمده البته شو خوالگی چکو بالب آلدن خلیگی قول باله یسلگیم امنقه اسکی تیتانلرنی کسیب اوشندن کل باله اوچاق یسلگنه ده اوشنگه بر بر اوتن خلاب
osh qilardim. Nima uchunki o'tinda pishirilgan osh baribir mazasi boshqa bo'ladi. O'zi umuman O'zbekistonni, Markaziy Osiyoni xalqlarini nimalari, taomlari nima uchundir aynan shu o'tin yoki ko'mir ochiq haligi tabiiy olovda pishirilganda boshqacha bo'ladi. Shuning uchun birinchi shartlardan bittasi mana shu o'choq bo'lishi kerak edi. Osh bizning uyda qishin yozin faqat tashqarida o'tinda pishiriladi. Nima farqi bor shu Samarqandcha oshi umumiy biz hammamiz tanib qoladigan? Juda ham unaqa katta farqi bor deya olmayman. Eng kerakli shartlardan bittasi faqat sariq sabzi ishlatiladi. Undan tashqari mana Toshkentda ko'p joylarda osh yeganmiz, keyin Farg'ona vodiysida anaqa unaqa Toshkent yo Farg'ona vodiysiga o'xshagan juda qattiq qovurish nimasi yo'q, jarayoni yo'q. Keyin osh suzilganda Samarqandda oldin shu oshni bilasiz guruchi suziladi, uni ustiga sabzisi, uni ustiga go'sht qo'yiladi. Va Samarqandda hatto haligi osh aralashib keladigan bo'lsa, bu hozir pishirilgan yo bugun pishirilgan osh hisoblanmaydi, nima uchunki aralashib istilib olib kelingan oshga o'xshatamiz biz Samarqandda. Shu farqi shu. Keyin Toshkentda Toshkentning oshini juda ham yaxshi ko'raman. Haligi osh qiladigan va aynan Toshkent oshini yaxshi pishiradigan joylarni yaxshi bilaman, borib turamiz o'sha joylarga. Ko'pchilik joylarda shu oshga go'shtni mayda-mayda to'g'ralganini ko'rganman. Lekin Samarqand oshida go'sht katta-katta bo'laklar bilan solinadi. O'sha kattaligicha mana shu bo'lagi bilan qovurilib, undan keyin davom ettiriladi pishirish jarayoni. Ijodkor odam har narsada ijodkorda, improvizatsiya, oshxonada improvizatsiya qay tarzida? Oshxonada endi vaqt bo'lganda improvizatsiya bo'ladi. Birinchidan oshxona bilan shug'ullanishga vaqtim unaqa ko'p bo'lmaydi. Lekin agar shug'ullanadigan bo'lsam, u shunchaki mana hozir endi tez pishirib, hammani qornini to'ydirish uchun qilinadigan taomlar emas, albatta improvizatsiyalik, albatta shu ijodiy yondashish bilan bo'ladigan taomlar bo'ladi. Unaqa taomlarimiz ko'p. Har xil. San'atkorlik ikkiga bo'linadi-yu ijodda. Improvizatsiya yoki bo'lmasa qat'iy chegaradan chiqmaydigan, o'sha notasi deymiz ham, millizmini yo'qotmagan, har narsani o'zini o'rnida qiladiganlar bor, lekin qanaqadir yengillik qilmoqchi bo'lganlar-da, o'sha tarafini bilmoqchi edim. Siz ijodda o'zi qanaqasiz va oshxonadagi shu tayyorlashda shu ikkalasida farq bormi? Bilasizmi, improvizatsiyani ham shu did bilan savod bilan qilaman degan odam avvalo birinchi o'rinda haligi kanonlarni bilish kerakdi. Nima deydi? Qonun qoidani bilish kerak. O'sha qoida bilan ijodda ham, boshqa sohalarda ham o'sha qilayotgan ishingni yo olib borayotgan o'sha faoliyatingni agar qonun qoidasini bilib, o'sha qonun qoidasi bilan to'g'ri ishlashni albatta o'rganib, o'sha o'rinda qanaqadir bir tajribaga ega bo'lgandan keyin improvizatsiya ham kela boshlaydi. Masalan, musiqada ham qonun qoidasini bilmay turib yoki aytayapsiz o'sha nimalari melizmi ham boshqasa, melizm u har kim o'zini ovozini yu ijro manerasiga bog'liq bo'lgan narsa. Lekin qonun qoida bilan ishchi qilishi bilmagan odam menimcha improvizatsiyani ham o'sha kerakli o'rinda qila olmaydi. Faqat improvizatsiya bilan hayotda ham yashab bo'lmaydi, musiqada ham ijod qilib bo'lmaydi. Baribir o'sha improvizatsiya qiladigan o'sha jazz masalan yo'nalishi improvizatsiyaga qurilgan bo'lsa ham, agar o'sha jazz yo'nalishini katta-katta o'sha ustalari, katta-katta o'sha ajdaholarini bir ko'radigan bo'lsak, ularda o'sha qiladigan improvizatsiyasini ham baribir hisobi bor. Masalan, 4 takt, 8 takt, 16 taktga mo'ljallangan improvizatsiyalarni bular nima deydi? Bilmadim, o'zbek tilida qaysi so'zni ishlatishimiz mumkin. Intuitivniy uravin deydi-ku, haligi sezgi anaqasida darajasida his etish orqali o'zlari bilmagan, o'zlari biladi, lekin biz bilmagan va kutmagan holda o'sha kerakli kvadratga joylab beradi. Bo'lmasa bu improvizatsiya, o'sha ko'ngildan, miyadan chiqib kelayotgan narsa, lekin uni o'sha kerakli
квадратлиги, керекли тактлиги хисоблаб нима дейди, жойлаштириб беради. Шуни ўзи ҳам бу одамни ўша нима дейди, ўша қонун-қоида масаласида қанақадир бир савотга эга бўлганидан, қонун-қоиданы сув қилиб ичиб органидан бир далолат берадики, қонун-қоида ўша сезги анақасида кетаверади-да, уни устига бемалол импровизацияни жойлаштиради. Ман ўйлайманки, импровизацияга нима деймиз, касбида қодир бўлган одам озгина бўлса ҳам. Айниқса дид билан қодир бўлган одам. Мани назарымда ҳаётини бошқа соҳаларида ҳам баробар фақат шу бир хил механик даражада ҳаракатларни қабул қилмасдан у ҳаётини ҳамма соҳасида қанақадир бир импровизацияга ўрин беради. Насиб опа, ҳозир сиз бу ошхонада очоқ қургу бердизу, лекин ҳалиги печкага урғу бермадингиз. Печкамиз бу. Эң ажойиби шу бўлди. Печкамиз бу барбекю, ўзимиз шу ҳалиги ўзимизда. Русланнинги эмас-а ҳалиги? Йўқ, йўқ. Йўқ, йўқ. Лекин ман бу мана эшиклари анақаларини бу барбекюимизни кенг маънода, том маънода ишлатиш учун қилганмиз. Нима учунки? Мана эшиги ёпилган ҳолатда бу ёрда керак бўлса ўша сомсани ҳам ёпиш мумкин. Фақат тандир эмас, четларга ёпиштирилмайди-да, анақа ҳалиги ўша патнисга қўйиб сомсани ҳам ёпиш мумкин. Болларга пиццани ҳам қилиб бериш мумкин. Балиқни ҳам, гўшти ҳам ҳамма нарсани тайёрлашимиз мумкин. Энди бу ерда асосан энди вақт бўлмайди деясиз, аксарият артистларимизни хизматчи деймизми, уй ишда ёрдамчи деймизми, лар бажарадида. Сизда қанақа кечади? Сизда ҳам ёрдамчи борми? Бор, менда ҳам ёрдамчилар бор. Ва у оила аъзосидан, кўпчилик ўзини оила аъзосидан. Оила аъзоларимиздан ҳам бўлган вақтида имконияти бўлгунча мана ўзимни қариндошларимдан, жуда яқинларимдан ёрдам қилишган. Лекин имконият бўлмагандан кейин кетишган Самарқандга. Ҳозир шу Тошкентда яшайдиган шу аёлларимиз бор, уйни тозалиги учун жавоб берадиган аёлимиз бор. Кейин дазмолдан тортиб, масалан, уйда ҳамма овқатларни ёрдамчилар тайёрламайди. Лекин баъзи бир таомларни тайёрлашади. Кейин ерталаб ҳалиги ноништани ҳам тайёрлаб беришади. Мария опамиз борлар. Бу киши ўзимиз билмасак ҳам нимамиз қаерда турганини бу киши биздан яхши биладилар. Ҳар кимни кийими, майда-чуйда нарсаларини ҳам жойини билиб, шу дазмоллагандан кейин олиб бориб, ўша топиладиган жойга олиб бориб қўядилар. Бунақа одамни уйда бўлиши жуда ҳам муҳим нарса. Айниқса ҳамма ўзини иши, ўзини касби билан банд бўлган бир оилада. Бизда уйда ўтирадиган одамни ўзи йўқ. Ҳамма ишлайди, ҳаммани қиладиган ишлари бор. Келинимиз ҳам ишлайди, ерталабдан кечқурунгача ишда бўлади, ўғлим ҳам ишлайди. Набиралани ҳам ўзига яраша бир касби бор, иши бор. Булар боллар боғчасига боради, лекин катта набирамдан "Қаяққа борасан ҳар кун? Боғчага борасан?" деса, "Йўқ, боғчага бормайман, ишга бораман" деди. "Қаерда ишлайсан?" деса, "Боллар боғчасида динозавр бўлиб ишлайди. Бу жуда ҳам жиддий касб. Шунинг учун бунақа оилага ўйлайманки, албатта ёрдамчилар керак." Насиба Абдуллаева қанақа қайнона? Қайнонадан көрі дүгіна, назарымда. Білмадым енді классический қайнона қанақа болыш керек. Білмадым, ман қойдасыны білмадым, органышке қаракетам қымадым, сорамадым ам, қызықмадым ам. Нема үшінке, өзімі тәжірибам, өзім шу, нема дейді, өзімі хисиётимга қарап, йол туттым ва оқибати ёмон бўлаётгани йўқ. Шунинг учун классический қайнона балки тушунчасига тўғри келмасман. Энг кераклиси уйда бир-бирини тушуниш, меҳр-муҳаббат, меҳр-оқибат бўлса, классический қайноналикка тўғри келаманми, йўқми деган саволни ўзи ҳам келиб чиқмас экан. Балки нотўғри қайнонадирман, лекин
boshqa yo'l tutishni xohlamayman. Kelinni o'zingiz tanlaganmisiz? Kelinni o'g'lim tanlagan. Psixologiya darslari bo'yicha ayrim holatlarda aksariyat deyshadi, o'g'il bola o'zining onasiga o'xshagan qizga uylanadi deyshadi. Shunaqa deyshadi, shunaqa deyshadi. Ayniqsa katta o'g'lim onasiga shunchalik bir bog'langan, o'zi umuman ayol timsolini faqat shu onasi bilan taqqoslaydigan bola bo'lgani uchun har doim o'ylardimki, bu o'ziga shu rafiqa qidirgan paytida juda endi tashqi ko'rinishi, ichki dunyosi bir odamga bir xil darajada o'xshaydigan odamni topish qiyin. Lekin o'ylagan edimki, qaysidir tomonlari baribir menga o'xshasa kerak. Shuning uchun o'g'lim kelin topganda bu kelin bilan til topishish masalasida qiynalmasam kerak deb o'ylagan edim. Haqiqatan shunaqa bo'lib chiqdi. Kelinim birinchidan bu tomondan o'xshamaymiz. Endi mana shu kasbimni ta'siri bo'lsa kerak, mani ovozim balandroq chiqadi gapirgan paytimda. Lekin kelinni gapirgan gapini qaytib so'rab eshitamiz. Men haligi o'zimni o'sha muzikalni sluxlarim bilan ba'zan eshitmayman uni gapirishini. Juda muloyim, juda sekin gapiradi. Keyin yana mana shu kelinni timsolida bir narsani ko'rdim. Haqiqiy ona bo'lish uchun, haqiqiy bir ayol bo'lish uchun, uy bekasi, rafiqa bilmadim bo'lish uchun baribir nima deydi, tajriba kerak. Hayotda o'zi o'rgatadi deyishadi. Lekin kelinimning misolida aytishim mumkinki, yosh qiz turmushga chiqib qanaqa tajriba bo'lishi mumkin? Turmush tajribasi yo'q, onalik tajribasi yo'q. Lekin turmushga chiqib haligi boya aytganim o'sha intuitiv, o'sha sezgi anaqasida darajasida ilib ketdi mana shu narsalarni. Xuddi bir turmushi tajribasini bilmasa ham turmush to'g'risida eng kerakli va eng to'g'ri kitoblarni o'qib chiqqan bir professorga o'xshadi. Haligi bir-birini orasida aloqalarni, munosabatlarni o'sha nima deydi, shakllantirib olib borish masalasi de ham, uydagi boshqa oila a'zolari bilan munosabatlari masalasi de ham. Keyin bolalik bo'ldi, bir yilda bolalik bo'ldi. Haligi bolaga qarashlari, yosh bola bilan bog'liq bo'lgan o'sha mashaqqatlarga chidamliliklarini ko'rib, o'shanda tan berdim. Bildimki, qiynalsa ham, masalan, agar o'zimiz sezib borib anaqa qilmasak, gapirmaydigan darajada shunchalik chidamli, shunchalik bir bosiqlik bilan yo'l tutadigan qiz. Hali bolalik bo'ldi, bo'lmasa hali o'zi bolada. Qo'liga mana Xudoim bola berdi. Tutgan yo'llarini ko'rsam bola tarbiyasida. Haqiqatan bu pedagogika bo'yicha bir kandidatski yo doktorski yozgan bir olimami yo bir 10 ta bolani katta qilgan ayolni tajribasi deysiz. Shunchalik. Hozir katta keliningiz haqida gapirishingiz. Katta bo'zi bitta kelin bor. Bu yerda bitta kelin. Yana bitta kelin u bu boshqa bir tarix, uni ham agar qiziq bo'lsa aytib berishim mumkin. O'zi ikkita o'g'lim bor, bilasiz. Undan tashqari rahmatlik akamning o'g'illari 18 yoshidan boshlab shu Samarqandda o'qib turgan joyidan o'qishini Toshkentga ko'chirib 18 yoshidan boshlab mana shu uyda biz bilan turgan. Yaqinda mana o'tgan yili endi o'zi uy olib, oilasi bilan chiqib ketdi. Ikkita o'g'lim bo'lsa ham jiyanim meni eng katta to'ng'ich o'g'lim hisoblanadi. Katta o'g'lim hisoblanadi va bolalarimning akasi hisoblanadi. Birinchi albatta o'zi kelin nima, qaynanalik nima bu hissiyotlarni o'sha bolani uylantirgan paytimizda sezganman. Endi katta kelin uni rafiqasi hisoblanadi, Samarqandlik kelinimiz. Ularni ham hozir 3 ta o'g'li bor. Ya, kichik o'g'lingiz uylanmagan hali? Kichik o'g'lim uylanmagan, yo'q. Uylanmagan. Ovozi chiqmaydi, muloyim deyapsiz-ku? Endi bizani jaydari xalqimizda bilamiz, haligi bir ikkita farzandli bo'lgandan keyin kelin baribir ovozi chiqar ekan degan narsanida. O'shanga hayron bo'lib savol berayotdim. Farzandli bo'lgandan keyin ham ovozlar chiqmaydi. Yo'q, bilasizmi, agar kelin boshdan o'zi tarbiyasi yo o'sha bosiqligi yo haligi xarakterlari shunaqa bo'lgani uchun emas, qo'rqqanidan ovozini chiqarmay yurgan bo'lsa, albatta bir ikkita bolali bo'lgandan keyin u ovoz chiqadi.
Bilasizmi, ichida haligi tug'yon bo'lsa, o'sha protest deymiz, o'sha narsa bor bo'lsa, bir kun kelib baribir chiqadi. Kelinni ovozini chiqarmasligi va ovozini chiqarmasligi. Juda ham katta farq bor buni orasida. Haligi og'zini birov qo'rqitib yopib qo'ygani uchun ovoz chiqarmaslik boshqa. O'zini xarakteri, bosiqligini hisobiga va boshqalarga bo'lgan o'sha munosabatini hisobiga qo'pollik qilmasdan munosabatda bo'lishini farqi juda katta. Biz uyda unaqa hech qachon birov-birovga o'zi sezib turibsiz, hech qanaqa tazyiq o'tkazmaydi, chunki tazyiq degan narsani birinchi o'rinda men o'zim hech qachon qabul qilmayman. O'zimga nisbatan ham qabul qilmaganman va boshqalarga nisbatan ham tazyiqni hech qachon qabul qilmayman. Shuning uchun bu umuman boshqa masala. Ovozi chiqmasligi boshqa masala. Vaholanki haligi tartibli joyida hamma narsa bor joyda qat'iy qanaqadir bir bosim bo'lishi kerak degan narsa bor-da, shundagina tartib bo'ladi deyshadi. Albatta, bosim bilan bilasizmi, bosim nimalarda kechadi bu bosim? So'zdanmi, ovozdanmi, qarashdanmi? Bosim vazifasini odamlarni bir-biriga bo'lgan o'sha samimiy munosabati ham o'tashi mumkin. Chunki siz hech qachon haqiqatdan shu yurakdan yaxshi munosabatda bo'lganingiz, sevganingiz, hurmat qilganingiz odamga nisbatan yo nima deydi, tarbiyasizlik qilmaysiz, yo qo'pollik qilmaysiz hech qachon. Shuning uchun o'ylaymanki, haligi bosim deganda albatta oila a'zolari oilani ichida kimdandir qo'rqib turishi kerak degan masalani hech qachon nazarda tutmayman. Aksariyat muxlislar nafaqat sizni, balki umuman bizani artistlarni muxlislari baribir artistlarni, san'atkorlarni turmush tarzidan farqli tushunchalar va farqli qarashlarda yashashadi-da. Masalan, san'atkorlar o'ziga mana shunaqa kimdir uyda tozalik, hammani vazifasi bor degan tartibda yashasa, ularda baribir shunaqa tushunchalar sar boshqacha-da, kelin u xizmat qilishi kerak va hokazo. Endi sizga tushunarli. Endi muxlislarga qiziq bo'lgan bo'lardi, menimcha. Kelinni o'zi kelgandan keyin qanaqadir bir o'sha standart ravishdagi kelinlik xizmatlarini bajarganmi va bajarmoqdami? Ko'cha supurish deymizmi qanaqadir? Albatta, qo'lidan kelganicha bajaradi. Qo'lidan kelganicha bajaradi. Lekin tarbiya olgan, keyin mana oliy o'quv yurtida tahsil olgan kelinni ham o'zini ishini yaxshi biladigan, o'zini ishini yaxshi mutaxassisi bo'lgan kelinni agar san kelinlik vazifangni oldin o'tashing kerak. Kim bir ikkita bolali bo'lib, ovozing chiqqan paytda ishga boraverasan desa noto'g'ri bo'lardi. Men nazarimda men bu narsani hech qachon o'zimga yeb ko'rmagan bo'lar edim. Lekin qo'lidan kelganicha, vaqti bo'lganda, uyda bo'lganda o'sha bitta kelin qilishi mumkin bo'lgan, ko'nglidan chiqarib qiladigan o'sha xizmatini hech qachon ayagan emas. Hech qachon ayagan emas. Unga masalan o'qigin, bo'qigin deyishi o'zi kerak emas. Haligi uyni qaysi joyida, kun tartibida turgan qanaqa ish qilish kerak bo'lsa, o'sha kerak bo'lsa o'sha nima deydi, yordamchilarimizga qo'shilib birgalikda qiladi. Keyin juda ham qo'li shirin. U ham oshxonada anaqa o'zi iqtisodchi bo'lsa ham ularda juda improvizatsiyaga o'rin yo'q, lekin oshxonada improvizatsiyasi yomon emas. San'atkor ayol oilasida matriarxat bo'ladi deyshadi. Ya'ni ayollar hukmronligi. Siz oilangizda bu qanaqa? Bizning oilamizda dvoynoy matriarxat. Men bilan kelinim hukmronligi. Oilada masalan endi mukammal oilani o'zi yo'q, baribir tingitib bo'lsa ham o'tib ketadigan holatlar bo'lishi kerak, bo'lmasa samimiylik bo'lmaydi deb o'ylayman. Kimana o'zlari kelishdi. Мы сейчас как раз про вас говорили. Я всю правду про вас рассказывала. Шамоллаган мазасы. Йо, ну ты очень отлично выглядишь. Отлично выглядишь. Вообще, тынгет будто дня вазиатля боле, да? Шунде, ким асоси, хали, калитты роль нойнап, ён босады деймиз, яки кимми гапи ўтиб
ketiladimi? Bu taraflama ham matriarxatmi? Yo'q, bu taraflama matriarxat emas. Mukammal oila bo'lmaydi dedingiz, chunki mukammal insonni o'zi bo'lmaydi. Inson oila bu inson yashaydigan hudud, muhit. Shuning uchun mukammal inson bo'lmaganida mukammal oilani o'zi bo'lmaydi. Qanaqadir bir kelishilmovchilik deya olmayman, unaqa narsa yo'q. Lekin qanaqadir bir muammo yo savollar tug'iladigan bo'lsa, biz uyda har doim muloqot orqali, muhokama orqali hal qilinadi bu narsalar. Keyin har birimizda, Xudoga shukr, har birimizda kamchiligini, kattami, kichikmi farqi yo'q. Kerak bo'lsa yosh balani oldida ham kamchiligini sezgan holda haligi bo'yniga olib kechirim so'raydigan odatimiz bor. Man kattaman, demak man haqman degan gapni o'zi yo'q. Birortamizda yo'q. O'sha yosh bolalarimizga nisbatan ham agar bizdan o'tgan bo'lsa, kechirim so'rab, nima uchun shu xato bo'ldi, shuni tushuntirishga harakat qilamizda. Olam Guliston. Menimcha, balki baxtimiz bo'lsa kerak, mana shu narsani yo'qligi. Har qanaqa sharoitda ham oilani kattasi ona bo'ladigan bo'lsa, yo ota bo'ladigan bo'lsa, demak uni aytgani aytgan, degani degan degan bunaqa tushunchalar hech qachon bo'lmagan. Endi kelinizni ko'rdingiz hozir. O'g'lingizni tanloviga qanaqa qaragansiz? Boshidanoq yoqib yoki keyin ko'nikdingizmi? Birinchidan o'g'lim, mana shu o'g'lim Anvar hozir kirib kelgan bola. Ya nikogda ne jenyus deb yurgan bola edi-da. Shuning uchun men siz bilan haligi tanishgan, sevgan qizimni tanishtirmoqchiman deganda, rostini aytsam juda ham quvonganman. Haligi hech qachon uylanmayman, erkinligimga yetadigan hech narsa yo'q deb yurgan boladan bu narsani eshitish, demak, Xudoni o'zi bir inoyat qilibdi, uni ko'ngliga bir muhabbatni solibdi deb xursand bo'lganman-da. Oldindan hali ko'rmasimdan oldim. Qanaqa qiz bo'lishdan qat'iy nazar, kim bo'lishdan qat'iy nazar, agar yoqmaydigan taqdirida ham ichimga ko'mamanu tan olaman deb men shunaqa fikr bilan uydan chiqib borganman shu qiz bilan tanishganim. Lekin ko'rganimdan jizillab yopishgan yuragimga. Shundoq ko'rganimdan sevganman bu qizni. Millat farqi bo'lmaganmi? Hech, hech farqi bo'lmagan. Bizda bilasiz, haliga yetganimda muxlislarning farqi boshqacha nigoh degan. Bizni mana kelinimizni o'zi mana shu hozir farqi bo'lmagan deganimga nima deydi isboti? Mana shu kelinimizni hozir qizim, agar qizim bo'lsa, balki bundan ortiq sevmagan bo'lardim. O'g'lingiz necha yoshda uylandilar? Nasibaxon? Qarib 30. Yillar bag'rida ovoz berar silsa dolat jonlanar hikmat aytar bobolar shahrim osmonidan tovlanar nurlar Samarqand Samarqand afsona bu Samarqanddan olib kelib ekilgan uzun nega aynan Samarqanddan aynan Samarqanddan chunki tarixiy sort tarixiy anaqa nav desam bo'ladi Bolaligimda juda yaxshi ko'rardim bu uzunmi bu atir uzun deyiladi. Afsuski yeb bo'ldik uzunmi anaqa shu yashilroq bo'ladi, haligi dumaloq bo'ladi, a? Yo, bo'ldi bu pishib bo'ldi. Bolalar bilan yeb bo'ldik uzunimizni. Keyin haligi yegan paytingizda qanaqadir atiri bormi? Shuning uchun atir uzun deyiladi. Bolaligimda juda ham yaxshi ko'rardim. Bizni hovlida ham bo'lardi. Keyin bizani hovlida qurib ketdi. Keyin bir borganimda qiziqsam, ammamni hovlilarida qolgan ekan. Haligi katta o'g'lim deganim jiyanim, Shuhratni uylantirgan yilimiz to'yidan oldin bitta qalamcha olib kelib, bittasini ekkanmiz. Yanagi yilga Anvar uylangan, uni to'yidan oldin yana bitta qalamcha olib kelib, ikkinchisini ekkanmiz. Va tutib ketdi. Hosil ham beryapti hozir. Hosil yo'q, juda katta bo'lmaydi, hosili ham ko'p bo'lmaydi buni. Boshqacha turi.
Bu men uchun o'zimdan ham ko'ra o'sha bolaligim bilan bir qanaqadir bog'laydigan zanjirlardan bittasi. O'sha xotira. Samarqandda necha yil yashagansiz? Samarqandda tug'ilganman. Ha, tug'ilgansiz. Tug'ilganman. Keyin necha yoshdan keyin Toshkentga kelgansiz demoqchiman to'yingiz? Toshkentga kelganimga 22 yil bo'ldi. Bu joyni biz nima deb nomlaymiz? Men buni ruschasiga chayna besedka deyman. O'zi hamma o'sha ko'ngildan dildan suhbatlar, menimcha choy ichish asnosida, choy ustida bo'ladi. Haligi choy ustida dildan suhbat qiladigan kichkinagina burchagimiz mana shu. Biz siz bilan suhbat qurishni boshlashdan oldin agar men yig'layotgan bo'lganimda, shu rayhonlarning hidi menga kayfiyatimni ko'taradi dedingiz. Menimcha hamma qiziq bo'lsa kerak, undan keyingi muloqot o'zi o'sha muloqotda o'zini yozib olish kerakdi menimcha. Lekin meni yig'latish qiyin dedingiz. Yo, yig'latish qiyin deganim tom ma'noda mana bunaqa ko'z yosh to'kib yig'lashim qiyin narsa. Nima uchunki bu degan so'z bag'ri tosh, yuragi tosh odamman. Meni yig'latish qiyin degan ma'noda aytmadim uni. Ko'nglim shu uvillab baqirib yig'lab yotgan bo'lsa ham haligi tashqariga juda kamdan kam holatlarda chiqishi mumkin. Ko'z yoshi. Bilmadim shu xarakter. Asosan nimalarga bog'liq bo'ladi u? Qaysi mavzularda? Muhabbat, oila. Hayotda menimcha unaqa mavzular juda ko'p. Tanqidlardan hech yig'laganmisiz? Yo'q. Yo'q. Ko'ngilga tekkan tanqiddan bo'lmaganmi hayotingizda? Ko'ngilga tekkani bo'lganda ham, bilasizmi? Aytamizu iz dvuh zol выбирай меньше deb. O'sha tanqiddan bekorga bo'layotgani yo'q. Hatto nohaq tanqiddan bekorga bo'lmaydi. O'sha nohaq tanqiddan kimnidir sizga bo'lgan munosabatini belgilaydi. Shuning uchun tanqiddan xafa bo'lish kerak emas. Menimcha xulosa chiqarish kerak. Xulosa chiqarish kerak. Xulosa shaxsan men uchun undan iborat emaski, haligi endi bundan buyog'iga hech kim tanqid qilmaydigan darajada hammaga yaxshi bo'lish yo'lini tutishim kerak, shunga harakat qilishim kerak degan narsa yo'q. Nima uchunki umuman hammaga birdek yoqishi iloji yo'q. Bu umuman utopiya meni nazarimda. Bilmadim, birovga yoqishga harakat qilishdan ko'ra qandoq bo'lsang, shundoq bo'lishga harakat qilish kerak nazarimda. O'shanda o'sha qandoq bo'lsang, shundoqligingcha seni qabul qiladigan odamlar yoningda bo'ladi. Qabul qilmaganlar uzoqroqda bo'ladi. Aksariyat artistlarimiz qanaqadir bir yillar davomida haligi qanaqadir bir maqomga ega bo'lgach, xizmat ko'rsatgan deymiz ham, xalq artisti deymiz ham. Ular asta-sekinlik bilan tanqiddan yiroqlashib qolishadi. Yo, hurmat yuzasidan tanqid qilishmaydi, vaholanki juda ham ko'pchiliklari bitta-bitta sirpanishli bo'lib turadi-da. Shunaqa narsalarga qanaqa qaraysiz umuman? Tanqidni hazm qilish qiyinroqmi? Shu maqomga yetganda shu alamli tarafi qaysi taraf bo'ladi? Ya'ni shu kecha chiqqan jurnalist bo'lsa ham, lekin sizni aybingizni tan olib aytib turgan bo'lsa-da, masalan, o'shani bu befarosatligi bo'ladimi? Yo'q. Bugungi kunda menimcha tanqidni tan olish ma'lum maqomga erishgan san'atkorlardan ko'ra kecha chiqqan yosh san'atkorlarga ko'proq qiyin bo'lyapti. Nima uchunki haligi dono o'zbek xalqimizni bir gapi bor, sirkasiz suv ko'tarmaydi degan, bu narsani o'zim ham tushunmas edim, ma'nosi nimaligini. Haqiqatan ba'zan o'ylab qolaman, agar bu yoshligida hali kasbga kirib kelayotgan paytida tanqidni qabul qilishi, tanqiddan bir maktab olishi, qanaqadir bir xulosa chiqarishi shunchalik qiyin bo'lsa, ertaga bu odamga qanchalik qiyin bo'ladi. Agar haqiqatan baxt kulsa-yu mana shu san'atda uzoq yillarga qolib ketsa, san'atda, sahnada va ma'lum bir maqomlarga erishganda nima bo'ladi? Erisha oladimi hayotga va kasbiga va o'ziga bunaqa munosabat bilan degan savol juda ham ko'p paydo bo'ladi. Madaniyat, shaxsiy hayot va hokazo omma bilan ishlash san'atkor orasidagi bitta savol tug'ilgandi. Ya'ni san'atkor san'ati zo'r bo'lsa-da,
uni boshqa zo'r ayblari kechirimlimi? Har kimni ham fazilatlari, ham ayblari bo'lishi mumkin. Aytayapman-ku, uni ayblari agar birovni hayotiga, birovni o'sha kayfiyatiga, hayotini boshqa-boshqa sohalarga ta'sir qilmaydigan bo'lsa, u ayblarni faqat o'sha odamga xos deb hisoblayman va o'sha odam bilan qolib ketishi kerak. Agar faqat o'ziga va o'zini yaqinlariga xos bir sohalarda uni aybi bo'ladigan bo'lsa, menimcha uni ommaga ko'tarib chiqishi hech hojati yo'q. Lekin ommaga ta'sir qiladigan darajada bo'lsa, namoyishkorona o'zini tutishi, aytdim-ku, ommaga ta'sir qiladigan bo'lsa, birovlarni kayfiyatiga, asabiga, hayotiga ta'sir qiladigan bo'lsa, albatta ko'tarish kerak. Ko'rdim ikki parigalar. Gelar sallana sallana. Tashqi ko'rinish haqida, masalan, sizning yoshingizga yetmasdan turib, yoshlarimiz bugungi kunda plastik kirurgiyaga murojaat qilishmoqda. Lekin siz hali ham shu ekansiz. Murojaat ham qilmagansiz. Endi bu ham odamni o'ziga bog'liq narsa. Keyin bugungi kunda haqiqatan bu plastik xirurgiya shunchalik reklama qilinyaptiki, bugungi kunda hatto talabi degan darajada, balki shuning uchun kamchilik demaylik, insonni haqiqatan o'sha ruhiyatiga ta'sir qiladigan darajada ba'zi bir narsalar bo'ladi. Hatto yosh odamlarning yuzida, tashqi ko'rinishida ularni tuzatish albatta bugungi kunda iloji bor narsa. Uni qilishi kerak deyman, lekin juda ham bir qaltis savolda. Gapirsam birovni hozir ko'nglini og'ritib qo'yishim mumkin. Faqat bitta savol, agar yoshlikdan bu narsa qilinishni boshlasa, ma'lum bir yoshga yetganda nima bo'ladi? Ko'rinish qaysi darajaga kelib qoladi? O'shanda uni tuzatish iloji bo'larmikan degan. Lekin bir narsani aytishim kerakki, plastik xirurgiyaga nisbatan agar did bilan qilinadigan bo'lsa, haqiqatan insonni ko'zga yaqin qiladigan bo'lsa, hech munosabatim juda ham yaxshi. Hamma yoqda shu did masalasi yotadi baribir. Did bilan bo'ladigan bo'lsa yomon emas. Har holda bilmadim. Vaqt soati bilan agar kerak bo'lsa, agar shunaqa bir juda ham zaruriyat tug'iladigan bo'lsa, o'zim ham murojaat qilaman. Yo, zaruriyatdan tashqari ko'proq qiziq ko'rmaganmisiz, mana yengillik. Endi bu yerda estetik taraflama plastik jarrohlik haqida gapiramiz deb hozir, masalan, yengilliklar bo'yicha, o'zgartirishlar bo'yicha. No, o'zgartirishi mana shunisi, lekin men uchun haligi tushunarsiz bo'lgan narsa. Bu insonni haligi ichki psixologik dunyosida qanaqa katta muammolar borligidan darak beradi birinchi o'rinda. Men nazarimda agar o'zingni tashqi qiyofangni qabul qilmaydigan bo'lsang, va eshitganmanki, haligi kinolarda, seriallarda ko'rgan qahramonlarini yuziga o'zini o'xshatish uchun murojaat qiladiganlarni eshitganman. Bu birinchi o'rinda haligi didam emas, tashqi ko'rinishdagi muammoni bor yo'qligi ham emas, juda ham chuqur bir psixologik ichki dunyoni muammosidan darak beradigan narsa. O'ylaymanki, haligi bunaqa odamlarga plastik xirurgiya yordam bera olmaydi. Chunki bugun bir qahramonga o'xshagis keladi, ertaga o'sha tashqi qiyofasini ham qabul qila olmay qoladi. Yana bir boshqa odamga o'xshagisi keladi. Insonni har doim kimgadir o'xshagisi kelishi faqatgina o'ziga emas, birovga o'xshagisi kelishi juda ham katta psixologik muammo. O'ylaymanki, birinchi o'rinda psixologlar ishlash kerak bu odamlar bilan. Inson o'zini qabul qila olishi kerak. To'g'ri, ba'zi bir nima deydi, holatlarda qaysidir joylaringa qanaqadir bir korreksiya qilishni xohlaysan, lekin psixologik tomondan sog'lom inson yillar o'tishi natijasida qanaqadir bir joyda kamchilik paydo bo'lgan bo'lsa, o'shani yo'qotishga urinadi. Lekin o'zini yuzini umuman
artib tashlab boshqa odamga o'xshashga harakat qilmaydi. Yo'q, boshqaga taqliddan tashqari, men oddiy standart modga kirgan narsalar bor, masalan, lab shirish. Boshqa qomatdagi ayrim a'zolarni shirish kabi. Lab shirish masalasida rostini aytsam, yosh qizlar nima uchun buni qiladi, o'shanga tushunmadim. Nima uchunki, qarang, mana yosh o'tgan sayin o'sha insonni o'zini o'sha yoshlikda baribir o'sha labi katta, labi kichik odam baribir qanaqadir hajmi bo'ladi. U yoshlik bilan bog'liq narsa. Yosh o'tgan sayin u hajm kamayishi mumkin yoki hajm kamaymagan taqdirda ham haligi o'sha konturlar sal mamdoq yig'ilishi mumkin-da. O'shanga korreksiya berish u boshqa narsa, lekin yosh o'zlari guldan chiroyli qizlar borib bu ham taqlid. Bu ham o'z-o'zini qabul qilmaslik. O'sha bor yoshligini chiroyi bilan qabul qilmaslikni oqibati nazarimda. Bizani ayiradi shou biznesga juda ham tez rivojlanib ketdi deb o'ylayman deb narsa. O'zim ham e'tibor qildim, ko'rdim ba'zilarni. Qiziq edi-da menga. Mana shu taraflama men bir o'ziga xos so'rovnoma deymizami yo shu ayollar qizlardan so'raganimda men bitta narsaga hayron qolamanda, masalan, erkak kishi mana biz nimagadir yasansa, nimaga yasanishimiz mumkin? Haligi o'zi paradga tartib bilan chiqib ketishdan tashqaridagi holat shu yoshlarniki ayollarga yoqish uchun, to'g'rimi? И ular ayollarga yoqmaydigan narsani menimcha men qilmagan bo'lardim deb o'ylaymanda, lekin sizlardan so'raganimda, mana masalan, aksariyatingizda labillashtirilgani juda ham bo'yanib olganingiz bizga erkaklarga yoqmaydi-yu. Masalan, nechta erkaklar, men bizning o'rtoqlarimdan boshqalardan so'rovnoma o'tkazganimda ham 99 deya olamanda erkaklarga bo'yangan yoki labini shirgan qizlar yoqmaydi. Mana shunda savol. Bu degan so'z aksariyat ayollar erkaklarning didini bilmas ekan. Bilmaydi desiz, endi men shu savolni berganimda bizni o'zi uchun yoqishi, o'zi uchun deydi. Endi o'zim uchun deyishadi albatta. Endi siz unaqa savol bergandan keyin qanaqadir nima deydi? U o'sha sharoitdan sharaf bilan chiqish kerak-ku, bir narsa deb javob berish kerak. O'ziga juda yoqqan ayol ham baribir haligi nima deydi? Bu bizni tabiatdan berilgan xususiyat va tabiatdan vazifamiz. Erkak kishi ayolga yoqish kerak, ayol kishi erkakka yoqish kerak, to'g'rimi? Shuning uchun bu narsani menimcha qabul qilish kerak. Endi san qilgan ish erkakka yoqmaydi-ku deganingizdan keyin albatta o'sha joyda javob berish uchun, keskinroq javob berish uchun erkakka yoqmasin, kerak emas, o'zim uchun qildim deydi. Lekin insonni tashqi qiyofasini o'ziga yoqishida ham katta gap bor. Baribir qaysi ma'no, qaysidir ma'noda o'zingga ham yoqish kerak tashqi qiyofang. O'shanda haligi o'zingga ishonch bilan, yaxshi kayfiyat bilan uyingdan chiqib ketasan. Bekorga hatto bozorga borayotganimizda ham baribir uy kiyimimizni ko'cha kiyimiga almashtirib, kamida sochimizni tarab, baribir oynaga qarab, yuzimizga hech qanaqa pardoz bermaydigan taqdirimizda, agar o'shanaqa kayfiyat bo'lmasa, hech bo'lmasa ko'zimizga ko'zoynakni taqib, qanaqadir imij qilib chiqib ketamiz. Bu har bitta insonga xos bo'lgan narsa. Lekin o'zlik to'g'risida gapirmoqimiz yo'q. Masalan, o'zlikni odamni o'zligicha qolsa ham bir g'alati bo'lar ekanda, endi san'atkor san'atkorlikda bu qanaqa bo'lar ekan degan, masalan, juda ham ko'p muhokama qilingan Nargiza Zakirovani aytamiz. U uni o'sha ichki u imij emas, uni ichki u imij emas. Uni ichki holati, uni kechinmalari, u uni umuman imijda bo'lmaydi. Yana keng ommaga taqalamizda, qarang, hamma shuni keng ommaga taqdim qilishdi. Ularning fikri masalan 90dan oshib o'zbek, endi bilmadim, rossiyan, yo'q, ular ham hayron qolgandi, lekin esimda qaliga divanni qo'tib ketgan. Shu narsani artistga kerakmi-ekan tashqi o'zini ichki dunyosini keng ommaga moslashtirmasdan? Balki kerakdir, balki kerak emasdir, lekin har holda haqqi bor degan narsada ham aytishimiz mumkin. Har holda haqqi bor deya olamiz. To'g'rimi? Haqqi bor. Va xuddi shunday yo'qdek, xuddi shunday, xuddi shunaqa tomoshabinni ham o'sha san'atkorni o'sha holatida
ko'rish yo ko'rmaslikka haqqi bor. Masalan, o'sha ko'rinishda, boshqa ko'rinishda san'atkor meni ko'rishing kerak, meni qabul qilishing kerak. Mana shu ko'rinishimda yoqtirishing kerak deb hech kimni uyiga bosir bormaydi-ku. Majbur qilmaydi-ku. To'g'ri kelmagan narsani o'zimga yoqmagan, meni ham masalan didimga yoqmagan, to'g'ri kelmagan narsalar bor. Har holda o'sha insonni o'shunaqa ko'rinishda bo'lishga sababi bor va haqqi bor deyman. Menga to'g'ri kelmaydigan bo'lsa ko'rmayman. Televideniya kanalini o'zgartirishi iloji bor. Televizorni o'chirib qo'yishi iloji bor. U san'atkorlar hech kimni uyiga majbur qilib o'zini kirib borayotgani yo'q. Ozgina o'sha san'atkorga nisbatan ham terpimiz deymiz-ku, terpimiz. San'atkori, ya'ni san'ati yaxshi bo'lib muxlisga yoqsa, lekin tashqi ko'rinishi va haligi ish etganimizdek o'zini tutishlari yo'q. O'sha hech bo'lmasa, o'sha tashqi ko'rinishga nisbatan o'sha san'atkorning huquqini, haqqini ozgina hurmat qilsak degan fikr bor, bilmadim, kim qo'shiladi, kim qo'shilmaydi. Agar mani haqimda ketadigan bo'lsa, rost mana shu ichki kechinmalarimdan va o'zimda nimani qabul qila olaman, nimani qabul qila olmayman, mana shu fikrlardan kelib chiqqan holda imijimam kelib chiqqan. Ya'ni siz chunki biroq dunyoyingizni ko'rsatgansiz, deya olasizmi? Mani o'zimning imijimda mani ichki dunyoyim ko'rsatilgan deb o'ylayman. Mani ichki dunyoyim mana shu. Xalq ko'rib turgan narsa. Lekin stilistlar, imijmeykerlar maslahatiga albatta quloq solaman, albatta eshitaman, harakat qilaman quloq solishga. Lekin baribir agar eng zo'r mutaxassisim yarashdi, zo'r deb turgan narsani ichki dunyoyim qabul qilmasa, qabul qilmayman. Kiymayman ham, sochni ham o'shanaqa qilmayman, yuzimni ham o'shanaqa qilmayman. Faqat endi bu mutaxassis ekan, hozir endi moda shuni talab qilar ekan, sahna shuni talab qilar ekan deb turib u yo'ldan bormayman. Albatta maslahatlarni eshitaman. Juda ko'p holatlarda maslahat bilan o'sha ichimda bo'lib turgan hissiyot bir-biriga uyg'un keladi, to'g'ri keladi va to'g'ri kelmaydigan bo'lsa qabul qilmayman. Nasiba opa, ustoz shogird san'atda juda ham modaga kirgan narsada, masalan, 2 yil xizmat qilib qo'ygan san'atkor ham, qadarga shogirdlari ko'p, shogirdining shogirdlari ham bor. U shogirdining shogirdlari ham bor-da. Lekin Nasiba Abdullayevani men shogirdman deganini eshitmadim. Masalan, birov-birovga havas qilsa, yo o'shanday bo'lishni xohlasa, yo taqlid qilsa, o'zini shogirdiman deyapti. U ustozim deyapti. Bilasizmi, ustoz bilan havas qilingan odamning orasida farq juda katta. Ustoz bo'lish uchun yoki birovning shogirdi bo'lishi uchun o'sha odamdan kamida bir narsani o'rgangan bo'lish kerak hayotda. Sizning shogirdlaringiz bor? Shogirdlariman deganlar ko'pchilik. Lekin eshitmagan ekansiz. Ustoziman deganingiz? Ustoziman deganim agar biror bir maslahatim bilan yoki biror bir xatti-harakatim bilan, biror bir ishim bilan, qo'shig'im bilan, chiqishim bilan biror narsani o'rgatgan bo'lsam, hatto o'zim bevosita ishtirok etmasdan turib, balki ustozim ustoziman deyishga balki haqqim bor. Lekin shogirdman, ustozimsiz deganlar bor. Agar sizga shogird berilsa-yu, siz kimgadir ustoz bo'lsangiz, shunga loyiq Nasiba Abdullayevani yo'li bormi, yo'nalishi? Nimani o'rgatgan bo'lardingiz u kuylash, vokal, o'zini tutish va hokazodan tashqari? Bu Nasiba Abdullayevaniki. Bilganlarimmi, bormi o'rgatgan bo'lardim. O'zim mana borimcha qandoq bo'lsam, shuni o'rgatgan bo'lardim. O'zim bunday bo'lib boshqa narsa o'rgata olmagan bo'lardim. O'sha nima deydi? San'at yo'limmi, hayot yo'limmi, qo'shiq aytish maniralarimmi? San'atdagi sahnadagi prinsiplarimmi? Har holda aytib o'tgan bo'lardim. Qabul qilish qilmaslik bir sinfda
35 ta bola o'tiradi. O'qituvchini aytganini undan 3 tasi yo qabul qiladi, yo qabul qilmaydi. Kim qabul qiladi, kim qabul qilmaydi. Lekin o'zim nima bo'lsam, nimadan iborat bo'lsam, butunligimcha, insonligimcha, san'atkorligimcha shuni o'rgatgan bo'lardim. Aytadiku, baribir har bir o'qituvchi bilganini o'rgatadi deb. Domla bilganini o'qiydi deydi-ku, o'rgatadi deydi. Bilganimni o'rgatgan bo'lardim. Bilganlarimni davom ettirib kelayotganlarimni, prinsiplarimni, prinsip dedimmi, demak, to'g'ri deb qabul qilgan tushuncham bo'ladi. U prinsip deganim, o'sha nimani to'g'ri deb hisoblasam, o'shani prinsip deb hisoblaydi odam, to'g'rimi? Shularni o'rgatgan bo'lardim. A spesifik taraflaricha ijodligi qanaqadir bir yo'l. Masalan, buning nimadan bir kimdadir qanaqadir bir yo'l deymizmi, qanaqadir yo'nalishmi deymiz. Siz Nasiba Abdullayeva yo'nalishi qanaqa o'zi? Yo'nalishi musiqa tilida terminida aytiladigan bo'lsa, haligi fusion ham deyishadi, etnopop yo'nalish deyiladi. Haligi xalq yo'nalishiga murojaat qilingan holda o'sha xalq yo'lidagi o'sha navolarni, o'sha nolalarni, boshqalarni, melodiyalarni zamonaviy nima deydi, ramkaga solib, zamonaviy qanaqadir uyg'unlashtirib podacha deymiz-u, haligi taqdim qilish yo'nalishi desa bo'ladi. Keyin spesifik tomonlarni aytyapsiz, spesifik tomonlardan eng muhimi nazarimda. Agar menga shogird bo'ladigan odam, masalan, ayol kishi bo'ladimi, erkak kishi bo'ladimi? Menga shogird bo'lib, ertaga xuddi shu men qilgan ishlarni qilib, ovozdagi o'sha manerani ham, ashula aytish manerasini ham xuddi o'zimga o'xshatsa, o'shandagina u menga shogird bo'la oldi, haqiqatdan berganlarimni ola oldi, tushuntirganlarimni tushundi deb qabul qila olmayman. Nima uchunki? Birovga juda havas qilgan, birovdan juda o'rganishni istagan odamni ham baribir haligi nima deydi, tabiatdan berilgan qanaqadir xususiyatlari va qanaqadir imkoniyatlari bor. O'sha imkoniyatlarni baribir chetda qoldirish kerak emas. Keyin individualnost deymiz, individualnost insonni hech kimga o'xshamaslikka harakat qilishi. Insonni sohasidan qat'iy nazar, qaligi qilayotgan ishi yo tanlagan kasbidan qat'iy nazar, har bitta kasbda shaxsiyat bo'la olish kerak inson. Brand bo'la olish kerak. Ayniqsa san'atda agar yakkaxon xonanda bo'lib chiqib brand bo'la olmasang, menimcha bu san'at yo'lida zoya ketkazilgan oylar, yillar, umr bo'lib hisoblanadi. Nima uchunki birovga taqlid qilish mumkin. Birovni ovoziga juda ham o'xshatish mumkin, o'zidek qilib aytish mumkin. Bu faqat hali san'atga kirib kelayotgan paytda bir mashq tariqasida. Ovozni takomillashtirish uchun, ovozni rivojlantirish uchun, har xil maneralarni o'zida o'ziga qabul qila olish uchun hammaga taqlid qilib, hammani yo'lida o'zidek qilib aytish mumkin. Lekin bir kun kelib o'zingni topolmaydigan bo'lsang, o'zingni bir kun kelib o'sha bu falonchini yo'li deydigan darajada bir yo'lni topolmaydigan bo'lsang, o'ylaymanki san'atga kelib haqiqatdan baraka topdim, haqiqatdan ish qila oldim va iz qoldira oldim deyishga haqqi yo'q. Haqimiz bo'lmaydi. Har holda. Nasiba opa, nimaga sizning ijodingizda shu yo'nalishingizdan yaq deb ajralib ajralgan qanaqadir bir tajribalar bo'lmagan? Deylik, zamon ham nafasi bilan sound deymizmi, yo'nalish deymizmi? Qanaqadir qiziqish bo'lmaganmi shu narsada? Nimaga? Juda ham bo'lgan, xabaringiz bo'lmagan ekan, eksperimentlar bo'lgan har holda. Masalan, u meni o'zimni ijod yo'limga kiritish va o'sha yo'lda davom etish uchun emas. Faqat o'zimni imkoniyatlarimni o'zim uchun yana bir bor ochib, nimalar yana qo'limdan keladi degan. O'zi juda ham eksperimentlarni yaxshi ko'raman.
Yarq etganida olmadi. Yarq etmadi. Nima uchunki u unaqa yo'nalishlar ommabop emas bizning mamlakatimizda. Lekin o'sha yo'nalishga qiziqishi bo'lgan odamlar uchun juda ham yarq etdi. Progressiv rok uslubida musiqali spektaklga o'xshagan bir nima bo'ldi, loyiha bo'ldi va o'sha loyihada ishtirok etdim. O'zimizda 2004-yilda Nostradamusdan salom degan bir anaqa proyekt bo'lgan, shunda ishtirok etganman. Efirlarga chiqmagan, nimalari Ilhom teatrida bir uchta spektakl berganmiz. Undan tashqari yosh tomoshabinlar teatrida berganmiz. Va Zarafshon konsert zalida berilgan. Undan keyin agar esingizda bo'lsa, Rapshi degan festival bo'lar edi. Bo'lgan edi Rapshi. Baxshi va repchilarni nima deydi, yo'nalishlarini uyg'unlashtirgan, shunga bag'ishlangan bir festival bo'ldi. O'shanga ham bizning spektakllarimiz o'tgandan keyin bir necha yildan keyin aynan o'sha komanda, o'sha anaqa bilan loyiha bilan chaqirishgan yo'da ham ishtirok etganmiz va Astana Blues degan jazz festivaliga borib, birinchi o'rinni egallab kelganmiz. Aynan mana shu bilan, shu loyiha bilan. Ko'p mamlakatlardan kelgan san'atkorlar haligi jazz yo'nalishiga, improvizatsiyaga bag'ishlangan bir anaqa bo'lgani uchun, festival bo'lgani uchun nima deydi, klassik jazz asarlarini olib kelishgan. Xorij bo'lib ekan, nimaga gastrol qilmagansiz? U loyihani muallifi ham men bo'lmaganman. Men faqatgina ishtirok etganman unda. Ko'pchiligi o'sha kelgan san'atkorlar Amerika ochishmadi-da u yoqda. O'zimizni original, o'zimiz o'ylab topgan va o'zimiz ustida ishlagan loyiha va hatto musiqalarigacha o'zimiz yozgan loyiha bilan faqat O'zbekistondan biz ishtirok etganmiz. O'sha Astana Blues'da birinchi o'rinni olganmiz. Ijodingizda Ozarbayjoncha qo'shuvlar nazarimda ko'proq deb va negadir ham xalqda nasibat bo'lgan millati aslida o'zbek emas degan Ozarbayjon deyishadi. Otam eronli bo'lganlar. Onam tojik bo'lganlar. Joylari jannatda bo'lsin. Lekin o'zbek maktabda o'qiganman. Ijodingizda ko'pda Ozarbayjon? Pasportlarni maktabni 10-chi sinfida o'qiyotganimizda olganmiz. Va otani, onani millatiga qaralmagan, pasportimga o'zbek yozilgan. Shundog'icha turibdi hozir. Chunki bilmadim. Baribir millatidan qat'iy nazar O'zbekistonda tug'ilib o'sgan odam endi-ku biz millatlari yaqin anaqa millatlarni gapiryapmiz. Lekin hatto O'zbekistonda tug'ilib o'sgan o'sha slavyan millati bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, rusdan tortib nemisgacha hamma millat bor. Chetga chiqsangiz, O'zbekistonda tug'ilib o'sganlar hammasi o'zbek deydi. Bilasizmi, bu otasi, onasi aynan millati o'zbek bo'lishidan ham ko'ra muhimroq narsa. Men nazarimda. Haligi ota-onangni millati kim bo'lishidan ko'ra, haligi hissiyoting bo'yicha kimsan? Hissiyoting bo'yicha o'zbek bo'lish menimcha juda ham muhim narsa. Kechalar eshkindan yata bilmiram. Bu eshki boshimdan ato bilmiram. Ota-onamning suratlari haligi to'ylaridan bir oymi, ikki oycha oldin olingan ekan. Juda yoshli paytlari. Nima uchun bunaqa ko'rinishda deb hayron bo'layotgan bo'lishingiz ham mumkin. Buni yaqinda Samarqanddan olib keldim. Va bugungi kunda bilaman, eski rasmlarni juda ham shu restavratsiya qilib, kecha tushganday qilishyapti. Unaqa qilish xohlamadim. Hatto men bu rasmni o'zini ramkasi bordi, u ramkani ham bir tarixi bor. Bu ham sotib olingan emas, dadam o'zlari qilganlar o'z qo'llari bilan. O'sha ramkani hozir restavratsiyaga berganman, kutib turibman. O'shani olib, oynani tagiga rasmni umuman o'zgartirmasdan, faqat mana bu qog'ozlari o'zgarishi mumkin. Tabiiylik qoldiraman. O'sha boricha
unaqa joylashtirmoqchiman va u rasmni o'rni mana shu joy bo'ladi. Haligi bizning oilaviy nima deydi? Семейный очаг, oilaviy o'chog'imiz, oilamizni olovi yonib turgan joyda ota-onamni rasmlarini qo'yaman, xudo xohlasa. To'ylaridan bir oymi, ikki oymi oldin olingan ekan mana shu rasm. Это конец 42-го года. В 43-м в январе они поженились. Катта наварамы онам көргенлер. Гейту уберу. Кичкина наварам, это вот поколение, которые не встретились, да, получается. Но он очень похож на мою маму. Вот у моей мамы были желто-зеленые глаза светлые. Вот у него такие же глаза. Окатишляры. Ва хатто асабилашкан пайтларям онамге окшап кетады. Кичкина наварамы. Бу жавандеги китоплар из тарафтан хамаса кылынган? Йок, чунки жавандеги китоплар бутун ойла азоларыны китопларыны бир кысмы. Биода ма окуйдиген китопларам бар. Оғылларым окуйдиген китопларам бар. Адаби тилде жудаям яхшы гапырасыз. Угу. Аксериат. Афсуски. Санат орнудан. Дегенлерге караганда. Русча китопланем, узбекча китопланем окуйман. Мактабта узбек тилида окуганман. Биласизми, рус узбек тили ози кетма-кет келганда, нима? Бахчага русча бахчага чыкканман кичкиналигимда. Мактабни узбекча тугатганман, институтта русча окуганман. Shu paytlar baribir rus tili bo'lganda juda ham katta e'tibor qilingan. Ayniqsa biz maktabda o'qigan paytimizda haligi qaror chiqqan об углубленном изучении русского языка в национальных школах degan. Rasmiy hujjat chiqqan va aynan haligi milliy maktablarda mana o'zbek, tojik, boshqa maktablarda rus tilini juda ham bir chuqur o'rgatishgan. Qanaqa siz saqlab qoldingiz shu adabiy tilni? Ko'pchilik baribir ruscha qo'shib fikri ana qilib siz to'xtab bo'lsam kerak, tarjima qilasiz. Qanaqa? Bilasizmi, bir xil paytlarda ko'proq ruscha fikrlab, o'zbek tiliga tarjima qilib gapiraman. Shuning uchun balki ba'zida to'xtab o'ylab olaman, lekin har holda endi aralashtirgandan ko'ra iloji boricha o'sha tilda toza davom ettirsa yaxshi-ku. Ko'pchiligi xususan menga ham qiyin-da. Masalan, yozganda osonroq tarjima qilib, lekin so'zlashuvda, mana bu intervyularda qiynalaman. Ruscha o'zbekcha keladi-da, aralash. Biz uchun to'g'ri ba'zi farzandlarda qiynalaman. Albatta, albatta. Chunki xonandalar bo'lsa, faqat rus zavolda ularni ko'p tanqid qilishadi. Masalan, sizni shogird darajangizda bo'lgan, lekin reytingdagi bo'lgan xonandalar aytsangiz, siz aytasiz. Juda ham qattiq tanqid qilishadi. Vaholanki o'shanda uda rus muhitda katta bo'lgan, ruscha tarbiya olgan, ruscha o'qigan. Baribir rus muhitda katta bo'lgan bo'lsa ham, ruscha o'qigan bo'lsa ham, nazarimda O'zbekistonni o'zi juda katta bir o'zbek muhiti. O'zbekistonda rus millatidan bo'lib yo koreys millatidan bo'lib o'zbekdan ham o'zbekchani yaxshi gapiradigan odamlarni eshitib ko'rganmisiz? Men ko'rganman, eshitganman. Shuning uchun agar o'ylaymanki, agar maqsad qo'yilsa, o'zbek tilini o'rganaman, gaplashaman o'zbekcha deb. Muhit o'zi shundoq tayyor turibdi. O'zbekistonda turib o'zbekchani o'rganish hech qiyin narsa emas. Hatto aytishadi-ku, ingliz tilini o'rganish uchun muallimga borish shart emas. O'sha ingliz tili juda ko'p ishlatiladigan yoki o'sha tili ingliz bo'lgan mamlakatga borib, o'sha yerda yashashi o'zi yetarli. Yarim yilda gaplashib ketasan deb. Xuddi shunga o'xshagan, menimcha O'zbekistonda yashab turib, o'zbek tilini o'rganish muammo qilish hech hojati yo'q. Ikki jahon sarvari bergan, dardimni darmonasi bergan.
qilganimda konservatoriyada. Mana qanchadan qancha yaxshi san'atkorlarimiz, xalq artistlarimiz kelmaydi, dars bermaydi. Deyishadi. Hech shunaqa hissa qo'shishga ishtiyoqmi, yo taklifmi bo'lganmi sizlar masalan? Hamkorlik qilganman lekin konservatoriya bilan. Dars berishmaydi, boshqalarni bilmadim-u, shaxsan o'zim haqimda aytishim mumkinki, dars berish uchun faqat san'atkor bo'lish yetarli emas. Hatto katta-katta san'atkorlarimizga dars bergan odamlar o'zlari sahnada hech qachon ijod qilishmagan, lekin ularda metodika bor. O'sha kerak narsani o'qitayotgan odamiga yetkazib berish metodikasi bor. Metodika yo'q deb, menda metodika yo'q deb dars berishdan har doim naq qilganman, bosh tortganman, lekin 2 yil davomida, bundan ko'p yillar oldin, 2 yil davomida konservatoriyada ishlab hissamni qo'shganman. Bizga metodika kerak emas, o'sha o'zingizni tajribangizni o'rgatsangiz bo'ldi deyishganiga, o'sha birikta o'zim haqiqatdan ishongan studentlarni olib turib, ularga o'zimni maslahatlarimni berganman. Keyin bilasizmi, haligi dars berish menimcha hammaga ham qiziqarli emas va hammani qo'lidan ham kelmaydi. Konservatoriyada talabalar bilan ko'proq uchrashuvlarim master-klass tariqasida bo'lgan. Bu menga yaqinroq narsa. Auditoriyaga kirib dars berishdan ko'ra auditoriyani yig'ib haligi amaliy ma'noda, amaliy amaliyot tomonidan shunaqa master-klass berish qiziqarliroq, ham undan tashqari bir necha marta konservatoriyamiz chiqarayotgan aytaylik, endi bitiruvchilarni bitirish imtihonlarida ishtirok etganman. Shu yil estrada bo'limi bitirish imtihonlarida davlat imtihonlari komissiyasini raisi sifatida ishtirok etdim. Har holda juda ham shu konservatoriyani chetlab o'tayapman deya olmayman. Juda ham ular bilan yaxshi haligi hamkorliklarimiz bor. Qanaqadir o'ziga xos bir chegaralanish bor ekan-da konservatoriyada, shu imtihon topshirayotganlar, kirayotganlar, vokazatsiyani o'tganlar, bitiruvchilar. Dilorom Omonullayev ijodi bilan cheklangan tarzda, ya'ni bir-ikkita xonandalar arz qilgandi, yosh, yangi xonandalar. Cheklangan deya olmayman, lekin haqiqatan juda ko'p. Juda ko'p Dilorom opaning qo'shiqlari ijro etiladi. Haligi obligatoriy programmadagi. Men so'radim o'zlaridan, haqiqatan shu talabalar o'zlari yoqtirib, o'zlari tanlab shu qo'shiqlarga murojaat qilayotganligi uchun biza beramiz dedilar. Keyin yana bitta taklif bo'ldiki, sizning qo'shiqlaringizni ham jumladan boshqa san'atkorlar bilan birgalikda sizning qo'shiqlaringizga ham talabalarimizda qiziqish ko'p. Faqat amaliy mahsulot yo'q bizani qo'limizda. Shuning uchun agar iloji bo'lsa, siz ijro etgan qo'shiqlarni ko'plarini, mana shu haqiqatan shu talabalarga foyda beradigan, tajribasini oshiradigan asarlarni tanlab olib, klavirlarini qilib bersangiz. Agar endi orkestrovoy haligi partituralar bo'lmagan taqdirda ham, hech bo'lmasa haligi klavirlarni qilib bersangiz, biza kiritgan bo'lardik. Kitob qilib chiqarib uni haligi o'quv dasturiga kiritgan bo'lardik deyishdi. Va'da berdim, qo'shiqlarimni ko'plarini shu klavirlarni qilib yoki notalarni qilib turib shu konservatoriyaga berish niyatim bor. Hech vokaldan dars berganmiz ko'pchilik xonandalarimiz, mana shunaqa yosh xonandalarga yordam sifatida shogirdmasu vokaldan dars berdim. Hech murojaat o'zi qilganmiz lekin. Vokaldan dars bermaganman, lekin studiyadagi ijro bilasiz qanaqa mashaqqatli, qanaqa mushkulligini. Studiyada uncha-muncha usta san'atkorlar ham haligi kirib turib yozuv paytida, qo'shiq yozilayotgan paytda o'zini nazorat qilib, o'ziga chetdan baho bera olmaydi. Shuning uchun juda ham men o'zim ham studiyaga kirib qo'shiq yozayotgan paytimda chetdan nazorat juda ham muhim. O'zimni musiqachilarim bo'ladimi, yo mana Dilaromxon bo'ladilarmi, apparatnida o'tirib nazorat qilishadi. Studiyada juda ham haligi ovozni
chiqarib berish bilan birgalikda ruhiyatni, kayfiyatni chiqarib berish juda muhim narsa. Xarakter deyiladi. Chunki qo'shiq o'sha paytdagi ruhiyat, o'sha paytdagi kayfiyat bilan bir marta yozib olinadi-da, shu bilan har safar eshitganingizda o'sha kayfiyatni, o'sha ruhiyatni, o'sha hissiyotni eshitasiz. Shuning uchun 100%lik hissiyot, 100%lik kayfiyat, 100%lik o'sha obraz bo'lishi kerak. Mana shu o'rinda juda ko'pchilikka haligi studiyada yozish paytida yordam berganman va har doim aytaman, agar kerak bo'lsa, mana shunaqa maslahatlarni berishga har doim tayyorman. Ko'pchilik xonandalarni aynan studiyada kuzatganimda doimgidek bir muammo bu ritmga tushish, xarakter berish, falsh aytmaslik va hokazo. Shularni hammasini nazorat qilish. Xarakter berish bu muhim narsa. Bunga albatta hammamiz e'tibor qilishimiz kerak. San'atni ustasi ham yangi kirib kelayotgan ham, lekin ritmga tushish, falsh aytmaslik deyapsiz. Agar bunaqa muammolar bo'lsa, savol tug'iladi-da. Shunaqa muammolar bilan jiddiy san'atga kirish mumkinmi? Qadam qo'yish. Falsh aytish va ritmga tushmaslik bu umuman musiqa bilan shug'ullanishga huquqi yo'q degan narsa. Konservatoriyani bitirganlarni ham ko'rganmisiz? Ko'rdik, men ham ko'rdim shunaqalarni. Hozir siz bilan mehmonxonada o'tiramiz. Mehmonxona, ham oshxona, ham mehmonxona. Bu mehmonxonangizda mehmon bo'ladigan san'at olamidan do'stlaringiz qo'yamiz. Nasib Abdullayevdan do'stlar kim san'at olamidan? San'at olamidan juda kamdan kam odamlar haqiqatdan do'st sifatida kelib ketadi, lekin bir shogird sifatida hurmat qilib uyimga kirishga botinishmaydi ko'pchiligi, lekin bayramlarda gul ko'tarib keladiganlar juda ko'p, Xudoga shukr. Kaniza qizimiz birorta bayramni kanda qilmaydi. Sharq guruhi birorta bayramni, birorta tug'ilgan kunni kanda qilishmaydi. Albatta kelib tabriklab ketishadi. Endi ularni aytaversam juda katta ro'yxat bo'lib ketadi, lekin do'st sifatida kelib mana shu mehmonxonada, mana shu siz o'tirgan stulda Farruh Karimovich Zokirov har doimgi o'tiradigan joylari. Sevara Toshkentda bo'lganida kelib turadi. Mani taomlarimni yoqtirishadi. Yalla guruhi Farruh aka bilan birgalikda ular ham bo'lib turishadi, lekin Farruh aka bir o'zlari ko'proq bo'ladilar. Aynan mehmonxonaning o'zida. E'tiborim tortgan rasmam shu bo'ldi-da. Farruh Karimovich bilan boshqa san'atkorlar emas, aynan o'sha san'atkorlar. Bevosita ular haqida ham shu savolni bermoqchiman, mana o'zi ularni ketyapti. Juda ham mossizlar-da, har taraflama shu mosli darhaqiqat haligi yo'nalishdan, madaniyat taraflama so'zlash, hamma taraflama bir xil odamlar baribir rostman, rostdan ham hayotda do'st bo'lar ekan. Bo'ladi, bo'ladi. Shunchaki san'at olamida do'stliklar uzoqqa cho'zilmaydi-da. Ko'p holatlarni ko'ramiz. Do'stlik juda ham qiyin masala. Shu haqida va do'stlikni saqlab qolish uchun san'at olamida u qanaqadir o'zaro bir bitta yo'ldagi qanaqadir tushunchalar bo'lishi kerakmi yoki bir-biriga raqobatchi bo'lmasligi kerakmi? Raqobat muhimmi? Menimcha raqobat to'g'ri ma'nodagi haligi madaniyat chegarasidan chiqmagan raqobat biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi baribir bor narsa. To'g'rimi? Chunki hammamiz san'atkormiz. Hammamiz san'atkormiz, yo'nalishlarimiz bir-biriga o'xshaydimi, o'xshamaydimi? Xalqqa olib chiqib berayotgan mahsulotimiz bitta. San'at asari, o'sha musiqa asari, qo'shiq. Bizani, masalan, holatimizni oladigan bo'lsak. Lekin endi raqobat bilan
nima deylik, dushmanchilik demaymiz u, endi bir-birini yoqtirmaslik deylik, yumshatib, orasida baribir katta farq bor. Bu yerda yana o'sha insonning madaniyati va tarbiyasining masalalari oldinga chiqadi. Farruh Karimovich bilan shunchalik yaqinlashib ketganimizga sabab yana bir tomondan o'ylaymanki, mandan yoshlari katta bo'lsa ham, baribir o'sha bir davr, bir paytda odamlari bo'lganimiz uchun, keyin ulg'ayayotgan paytimizda, tarbiya olayotgan paytimizda bir xil narsalar qadrlanganligi uchun, balki bir xil tushunchalar. Keyin olgan tarbiyamiz ham shu bir-biriga o'xshagani uchun bo'lsa kerak, bir-birimizni tushunishimiz juda oson. Haligi gaplarimiz bir joydan chiqadi, fikrlarimiz bir joydan chiqadi. O'zingiz bilasiz, gapi bir joydan, fikri bir joydan chiqqan odamlar bir-biri bilan gaplashib to'ymaydi. Bir-biri bilan didorlashib to'ymaydi. Har holda Farruh Karimovich bugungi kunda bizni uyimizda faqat bir do'st sifatida emas, mana shu uyni bir kattasi, bir yaqini, bir jigari, bir qarindoshi, men xuddi bir o'zimni akam uyimga kirib kelgandek bo'ladilar. Kelgan paytlarida bu uyda u kishini o'rinlari juda ham bir boshqacha. Haqiqatan uyimizga aynan mana shunaqa shu ruhiyati bir, tarbiya darajasi bir odamlar kelishadiki, haqiqatan ularni kelishi har doim xursandchilik, har doim bayram va shu bilan birga bu uyda ular ham o'zini xuddi o'zini uyidek juda erkin his qilishadi. Bilmadim, bunaqa munosabatlar yuqoridan berilsa kerak. Ularni xohlab turib, ataylab qurib bo'lmaydi unaqa munosabatni. O'zi bir duo ketadi yuqoridan-da, shu odamlarni mehri bir-biriga tushadi, gapi bir joydan chiqadi, fikri bir joydan chiqadi va har doim bir-biriga qarab talpinadi. Garchi, masalan, haligi ishda, ijodda baribir qaysidir ma'noda o'zimiz qilmasak ham u raqobatni tomoshabinning ko'zida baribir raqobat bor. Nima uchun? Chunki tomoshabin bu san'atkorni, munisini, yosh kattarog'i, yoshi kichikrog'i, yangi chiqqani, bugungi kunda moda bo'lgani, klassikaga aylangani hammani baribir biz xohlasak, xohlamasak solishtirishadi. Tomoshabin buni stili boshqa, buni yo'nalishi boshqa demaydi. Bu undan yaxshi, bu undan zo'r. Bu menga ko'proq yoqadi, u menga yoqmaydi. Mana shunaqa tarzda ketadi u solishtirish. Biz o'zimiz qilmagan taqdirimizda ham bu raqobat baribir tomoshabinning ko'zida bor. Tomoshabin solishtiradi. Lekin ishonaman, juda ham bilaman, ishonamanki, bitta yo'nalishda bo'lsang ham, bitta kasbda bo'lsang ham, agar xohlasang va yulduzingga to'g'ri kelgan bo'lsa, yuqoridan duo ketgan bo'lsa, o'sha raqobat qilayotgan kasbdoshing bilan ham baribir haqiqiy do'stlik bo'lishi mumkin. Samimiyat bor bo'lsa, do'stlik bo'ladi. Nimaga hanuz yana bir ijodiy hamkorlik qilmadingiz, Farruh aka? Qanaqadir baribir o'ylab yuribmiz. Bo'ladi albatta ijodiy hamkorlik, lekin juda ko'p qo'shiqlarni o'yladik. Buni aytamizmi, uni aytamizmi, buni aytamizmi deb. Ijodiy hamkorlik bo'ladi albatta. Bo'lganida ham o'sha bitta hozirgi kunda yakka yagona bo'lgan ijodiy hamkorligimizdan kam bo'lmasligi kerak. U yaxshi chiqdi, u duet juda zo'r chiqdi, bunisi bo'lmapti degan gap bo'lishiga bizani haqqimiz yo'q. Nasiba Abdullayevani o'zi mehmon bo'lishi ijodan qaraydigan bo'lsa, nima uchun davlat tadbirlariga mehmon bo'lmaysiz? Davlat tadbirlariga, mustaqillik maydonlariga faqat Nasiba Abdullayeva emas, uni bilan bir qatorda bo'lgan ancha san'atkorlar aytilmay, chaqirilmay qo'yilganiga ancha bo'lganidan menimcha xabaringiz bo'lsa kerak. Davlat tadbirlarini hozirgi kunda kontingent o'zgardi, avlod o'zgardi, bilmadim. Ba'zida o'ylayman, nahotki shunchalik eskirib ketdik. O'sha bayramlarga yarashmaydigan darajada. Har holda chaqirilayotgan joylarimdan, taklif qilinayotgan joylarimdan hech qachon bosh tortmayman. Agar davlat tadbirlarida ko'rinmayotgan bo'lsam, demak, chaqirilmayapman.
Biza hozir siz bilan endi o'tirgan joyimiz bevosita hordiq chiqarib, televizor ko'radigan va suhbat qilinadigan va telefonda men masalan uyda bo'lganimda mana shunaqa televizor to'g'risida televizor nima ko'raman bilmayman, lekin telefonimni baribir shu o'tiraman, Instagram, boshqa sahifalarni ko'raman. Sizni Facebookda borligingizdan xabarim bor. Lekin Instagramdagi akkauntingiz nasibaab degan. Instagramga hali hayotimda biror marta kirmaganman. Akkaunt ochish u yoqda tursin. Yaxshi masalani ko'tardingiz. Men yo'qman u yoqda. Lekin bir necha oy demayman, bir necha yildan beri menimcha bu holat davom etyapti. Nomimdan akkaunt ochilgan. Internetda bo'lgan hamma rasmlarim olib haligi qo'yiladi o'sha yerga. Ba'zida o'zim ko'rmaganman, aytilgan bu narsalar menga ko'pchilik ko'rib so'rashadi, Instagramda bor ekansiz deb. Yo'q, Instagramda yo'qman. Ba'zida ba'zi haligi tekstlar yozlar ekanda, o'sha meni nomimdan qo'yilyapti-ku u narsalar. Haligi imloviy grammatik xatolari bilan yozlar ekan ba'zi bir narsalar. Lekin to'g'risini aytishim kerak, biror bir anaqa dilga tegadigan, anaqa yomon informatsiya yozilmagan. Shunchaki kimdir balki juda shu yaxshi ko'rgan muxlislarimdan birortasi nomimdan qilgan bo'lishi mumkin bu ishni, yaxshi niyat bilan qilgan bo'lishi mumkin. Lekin noto'g'ri deb hisoblayman, birovni nomidan qilish kerak emas bu narsani. Shuni ilojini topishga harakat qildim. Rasmlarimni meni nomimdan qo'yayotgan odamni kimligini topishga harakat qildim. Lekin haligacha ilojini qila olmadim. Aytishdi, o'sha Instagramni masalan nimasiga, administratsiyasiga anaqa qilish mumkin, murojaat qilish mumkin xat bilan. Va nomimdan rasmlarimni qo'yayotgan akkaunt meniki emas deb degan ma'noda xat yozib, shu orqali bu masalani hal qilish mumkin degan narsani eshitdim, bilmadim hali. Hali muvaffaq bo'la olmadim, lekin yana bitta osonligi bor, o'zingiz rasmini ochganingiz. Oldin u akkauntni yopib turib, undan keyin o'zim rasmiy ochsam demoqchi edim. Keyin ochiladi demak. Keyin ochiladi. Unda yetasiz. Endi to'g'risi xalqdagi haligi mishmishlar bilan bog'liq bu sizni shaxsiy sog'lig'ingiz haqida. U yo'g'e, sog'liq haqida ham mishmish bo'ldi menda. Sog'liq haqida. Mishmish ko'p. Balki endi sizni qomatingizga hasad qilganda aytgan bu bekorga ozg'ina emas. Kasal necha yillardan beri deyishadi. Yo'q. Og'ir kasal necha yillardan beri yurarmidi shunaqa. U kasallikni davomi bir nima bilandir tugashi kerak edi-ku. Og'ir kasal bo'lsa. Yo'q, unaqa gap yo'q, Xudoga shukr. Sizni ham ozg'inli deyishadi-da. Endi yo'q, juda ozg'inmasman, bo'yimga yarasha. O'zi naslimiz shunaqa. Mani onam shunaqa bo'lganlar. Yo'q, parhez degan narsa yo'q, faqat bitta narsa borki, bir nima deydi, bir kishi kamolga yetgan kishi, endi yosh bolani emas, katta odamni nazarda tutyapman, o'tirib bir martada yeydigan o'sha porsiyani hech qachon yeyolmayman. Shunaqa odatim o'zi bolaligimdan bor. Tez-tez, kam-kam mana bundoq ovqat yeydigan odatim bor. Haligi parhezlarni maslahat qiladigan doktorlarni ham gaplarini eshitganman. Odatda shu ozishni xohlagan odamlarga men ataylab ozish uchun qilganim yo'q buni, chunki meni semirishim muammoroq ozishimdan ko'ra. Eshitganmanki, ozishni xohlagan odamlar o'zini juda mamda osh saqlashi kerak emas. Faqat parhez shundan iboratki, kichkina-kichkina porsiyalar bilan bir kunda agar odatda odamlar 3 marta ovqatlanadigan bo'lsa, 5-6 marta ovqatlanish kerak deb eshitganman. Mani o'zimni shu nima deydi, o'zimga ma'qul bo'lgan ovqatlanish rejimim xuddi shunaqa bo'lib chiqdi. Balki bunda ham bordir sabab, lekin o'ylaymanki, baribir shu naslimizga tortganman, onamga tortganman. Onam 88 yoshda olamdan o'tganlar. O'sha yoshlarida onamni bellari mamdog'ida.
келин олиб келган пайтларида ўғилларини уйлантириб, қайнана бўлган пайтларида ўзлари келин деб юрадилар ўни. Мен ўйлайманки, шу наслга тортганмиз. Бизда унақа ҳалиги унақа бир вазнлик камдан-кам оиламизда бўлган. Акаларим ҳам, мана отам ҳам шундай қотмадан келган, ҳар доим жуда бир унақа подтянутый, дейді-ку, шынақа одам болгенлі. Торсида отурупсиз. Кайсы каналларны өзү тамаша кыласыз, яки кайсы көрсөтүүлөрдү сөйлөп тамаша кыласыз? Бармы? Телевизорда өзү көрөдүгөн көрсөтүүм жок десем болот. Көрсөтүү көрмөймүн, ток-шоуларны умуман көрмөймүн. Жаңылыктарды умуман көрмөймүн. Факат көрөдүгөнүм жакшы нима дейди, унака бир мылны опера дейди-ку, унака сериалла эмес. Haqiqatan bir o'ylashga nima qiladigan, majbur qiladigan, bir ma'naviy ozuqa beradigan. Ayniqsa klassik yozuvchilarni kitoblari ekranizatsiya qilingan, kitoblari asosida olingan filmlarni ko'rsatadigan shu yaxshi jiddiy kino kanallarini ko'rishim mumkin. Nimaga yangiliklarni ko'rmayman? Keyin musiqa kanallarini ko'rishim mumkin. Yangilik bilasizmi, ayniqsa nima desam ekan, aytaveraymi? Rossiya kanallaridagi yangiliklarni ko'rmayman. Sabab bu yangiliklar obyektiv yangiliklar emas deb hisoblayman. Nima uchun telekanalda sizni kliplaringizni eskilar masalan berib aylantirsa bo'ladimi? Bilmadim, berishga berganmiz hamma kanallarga, lekin qachon uni efirga qo'yish qo'ymaslik mani qo'limda emas. Afsuski, lekin aytishim kerak, Navo kanalida tez-tez ko'rsatiladi. Oldingi jonlilarimiz, keyin oldingi olingan haligi o'sha 80-yillarning boshida olingan qo'shiqlar beriladi. Chunki ko'pincha haligi tanish bilishlar, do'st, yor birodarlar shu boshlanishi bilan rasmga olib ekranni konsertingizni ko'ryapmiz, ashulalaringizni ko'ryapmiz deb tez-tez yozib borishadi. Lekin bunaqa holatlar tez-tez bo'lib turadi. Aytishim kerakki, bu masalada Navo kanali juda ko'proq ko'rsatadi. Sizning bugungi kundagi yosh xonandalarga chiqib o'tgan xonandalarga maslahatingiz. Bilasizmi, o'zim maslahat so'ralmagan joyda maslahat berishni yomon ko'raman. Yosh san'atkorlarimizga maslahat so'rab keladiganlari bor. Maslahat so'rab keladiganlariga hech qachon maslahatimni ayamaganman, o'zlariga beraman. Faqat agar ma'qul bo'lsa, bitta narsani aytgan bo'lar edimki, nima yo'nalishda ijod qilishdan qat'iy nazar, qaysi yo'ldan ketishdan qat'iy nazar, eng keraklisi kasbiga va o'sha kasbini namoyish qilayotgan tomoshabinlariga hurmatni yo'qotishmasin. Hurmat. Hurmat bilan yondashsin o'sha kasbga. Bizga kasbimizga qanchalik jiddiy qaraydigan bo'lsak, bizga tomoshabin shunchalik jiddiy qaraydi. Izohlarni o'qib qolaman. Bularning hammasi shunaqa degan gaplar bo'lsa, rostini aytsam, juda ham xafa bo'lib ketaman. Chunki bularning hammasi deyildimi? Ularni ichida o'sha odam yozgan odam nazarda tutsa tutmasa biz ham bormiz. Hammamizga bir xil yomon baho beriladigan ishlarni qilishmasa yaxshi bo'ladi. Hayotda ham, san'atda ham. Chunki haligi xol quruq baravar yoniyapti-da. Bitta odam yo tarbiyasi yo madaniyati yetmaganidan biror ish qilyapti. Uni orqasidan butun endi xohlagan odam kirib, xohlagan odam o'qishi mumkin bo'lgan joylarda, ayniqsa bugun internet, menimcha
axborot vositalarining ichida eng ommaviysi. Eng odamlar ko'p kirib, haligi qiziqib, tomosha qilib, o'qib izoh qoldiradigan joy mana shu joy bo'ladi. Shuning uchun o'sha boya aytganimdek, hol quruq barobar yonmasligi uchun bir xatti-harakat qilganda boshqalarni ham sal o'ylab xatti-harakat qilishsa juda ham yaxshi bo'lar edi. Hammamizga rahmat keltiradigan ishlarni hammamiz ko'proq qilaylik. San'atkorlarimiz zo'r, faxrlanamiz, sevamiz degan gaplarni olib keladigan xatti-harakatlarni hammamiz birgalashib ko'proq qilaylikdi. Lekin hammamizning nomimizni bulg'aydigan ishlarni iloji boricha bitta san'atkor ham qilmasin. Albomingiz va undan da kechikayotgan konsert haqida. Konsert juda ham bir og'riqli masala bo'lib turibdi. Bir gaplashganimizda aytdim, nimaga bu yoqqa toqqa chiqib ketdingiz, opa? Konsert bo'ladi dedingiz. Bunga ham bir necha yil bo'lib ketdi, to'g'rimi? O'sha muammolar baribir bugungi kunda ham o'sha dolzarb bo'lib turibdi. Shunaqa bir zamonda yashayapmizki, san'atkorman, tayyorman deb kelib konsert berishini o'zi yetarli emas, bilasiz. Uni juda ko'p o'sha tayyorgarligi bilan bog'liq bo'lgan juda ko'p tashkilot masalalari borki, afsuski, mana shu masalada haqiqatan shundoq yelkasini tutib berib, keling bir sizni sog'inganlar uchun bitta yaxshi xayrli ish qilaylik degan haqiqatan shu samimiy doza ishlaydigan tashkilotchi topolmayapmiz. Lekin taklif qilganlariga ishona olmayapmiz. Shunisi ham bor. Konsert berishga har doim tayyormiz, bilasiz. Bizaga shu asboblarimizni ulab berishsa bo'ldi. Konsertga har doim tayyormiz. Album masalasida aytdim, mana shu avgustlarga mo'ljallaymiz prezentatsiyani taqdimotni deb. Lekin sal kechiktirishga majbur bo'ldik. Nima uchun? O'ylab qarasak, haqiqatan tomoshabinni haligi ko'ngliga yo'l topgan, haligi yuragidan joy olgan, qaysidir hayotini yaxshi-yaxshi lahzalari bilan, balki og'riqli lahzalari bilan bog'liq bo'lgan qo'shiqlarimiz biz o'ylagandan ko'proq ekan. O'sha qo'shiqlarimizni ranjitmaslik uchun, bittasini yozib, yangi albomga kiritib, bittasini ko'nglini og'ritib qo'ymaslik uchun, haqsizlik qilmaslik uchun hozir analiz qilib turib, shu qo'shiqlarni iloji boricha shu ommalashgan odamlarimiz, tomoshabinlarimiz sevgan qo'shiqlarni hammasini yozib turib, undan keyin bitta emas, bir nechta disklardan iborat to'plam albom qilishga qaror qildik. Qo'shiqlarni yozish jarayoni davom etyapti. Anchasini yozib bo'ldik. O'ylaymanki, yozishga arziydi va yozishimiz kerak, yangilashimiz, tiklashimiz kerak degan qo'shiqlarni hammasini yozib bo'lganimizdan keyin to'plam qilib albom chiqaramiz, albatta. Va taqdimotida o'zingiz boshqosh bo'lasiz. Yoritish masalasida. Sardor bir narsani aytishim kerak. O'zi tez-tez ko'rishmaymiz-u. Kamdan kam bir necha yilda bir ko'rishgan paytimizda ham shu shunchalik bir voqea hodisa bo'ladiki, yomg'irlar yog'varadi. Lekin har safar ko'rishganimizda haqiqatan nima deydi? Samimiy dildan suhbat bo'ladi. Shu narsaga muvaffaq bo'lamiz biz siz bilan suhbatda. Bu degan so'z siz Nasiba Abdullayeva ichki dunyosini ochib bemalol suhbat qiladigan kamdan kam jurnalistlardan bittasisiz. Shuning uchun bugungi imkoniyat uchun siz orqali o'sha dildan suhbatni ko'pchilik mana tomoshabinlarimizga, muxlislarimizga taqdim qilayotganimiz uchun sizga rahmat aytmoqchiman. Charchamang, salomat bo'ling har doim va barcha muxlislarimga yana bir bor o'zi ko'p yillardan beri izhor qilib kelayotganim mehr-muhabbatimni yana bir bor izhor qilmoqchiman. Salomatlik tilayman. Xotirjamlik tilayman. Barchamizning xonadonlarimizda har doim xotirjamlik bo'lsin. Bolalarimiz, nabiralarimiz ular har doim salomat va baxtiyor bo'lishsin. Ularning baxtini ko'rib, yaxshi kunlar ko'rib, bir-birimizga yaxshi so'zlar aytib,
uzoq-uzoq yillar, yaxshi kunlarda diydor ko'rishish hammamizga nasib etsin. Salomat bo'linglar. Har doim xonadonlaringizdan musiqa yangrab tursin va u musiqalarning ichida ahyon-ahyonda Nasiba Abdullayevaning qo'shiqlari ham eshitilib tursin. А, я, сіз қанча қоласаңыз ам топмейсіз, ты меня не выведешь из себя. Интриганты етекі. Қазір журналист маңасыны, нымалығыны білмегенлер ам журналист. Журналист жүді көп, қазір ұзыр. Эмоцияге чақырыш, кейін қайсыдыр маңады, ғарп журналистлерге бір тақлид. Я, сіз дорызды кепіреткен. Я не тебя имела в виду. Ойнеге көп қарамады елі айтса. Сіз ойнеге көп қарамен көз дегеді. Такой урыс боля, такой урыс. Ману, қыстың көрсі де қарай. Маншы сарғы жоп-жолтый урыс боля. Кім кесе? Ассалом дейді. Ассалом. Оғылыма құрды шын, қоқшиды ема, сұқтырыз. Мана бұ Анвар білен келінді болалық рәсімлері. Иккелесі, енді бұ қаптар ауғыяну, Анварры тұр ойлық бақты бұ. Оғылы жүді оқшиды, қатты оғылы. Мана бұ гимнін айтып тұрген жойы. Садикті. Сер құяш. Ойда кейін шында қарны тойып мазақылады көп. Шыны қарыны тойыш білен «Сер құяш» дейді адаты бағыды, қарыны тойыш білен «Сер құяш» дейді.